juda ham qiziqarli uchrashuvlarga boy o'tmoqda. Bu safargi kuz ham istisno emas. Oktyabrning oxirida biz mana bu ikki jamoa o'rtasidagi o'yinni kuzatib boramiz va har ikkisi jadvalning qarama-qarshi qutblarida joylashgan, tabiiyki, tamomila farqli maqsadlar yo'lida harakat qilishmoqda. Bunyodkor suratga tushib olishmoqda. Bunyodkor jamoasi tarkibini ko'rib olishingiz mumkin. 4-3-3 Sergey Arslonov, Ilyos Zeytullayev dueti. Shunday deyishimiz menimcha to'g'riroq bo'ladi. O'zgartira oldi jamoani Bunyodkor. Endi Sug'diyona haqida qisman fikr bildirib o'tdim-ku, aslida Bunyodkor jamoasida ham aytilishi kerak bo'lgan gaplar bor. Bo'lsa, jizzaxliklarning tarkibi Ivan Boshkovichning tanlovi quyidagi ko'rinishda bu yerda 3-chi pog'onada boshladik do'stlar, e'tiborimizni maydonga qaratamiz. Birlamchi raqamlar ham aytildi, endi raqamlardan so'ng ismlarga navbat yetmoqda. Bunyodkor jamoasi Jonaning hujumini boshlab berdi deyishimiz ham mumkin. Aniq uzatma Yovovich bu xavfli bo'lishi mumkin. Yovovichda yaxshi pas bor, o'tyapti Doriyev. Yomon emas, darvozabon ham javob qaytara oldi. Doriyev nega unday deyotganimni birinchi davradagi o'yinni eslaydiganlar tushunishdi. Endi balki eslolmayotganlar, balki bilmaydiganlar uchun aytib o'taman. Bunyodkor darvozasiga mana shu 14-chi raqamdagi Lyubcho Doriyev 3 marotaba gol urgan birinchi davrada. Bu orada biror jamoani ustun deyish qiyin. Men nazarimda bitta imkoniyat bor Sug'diyonada, Doriyevda, balki shuning hisobiga ozgina mehmonlarni ustun deyishimiz mumkindir. Mana imkoniyat, Zateyev ofsayd bo'lmasa zarba va bu safar ha ofsayd yo'q. Bunyodkor javob berishi lozim. O'z maydonda harakat qilmoqda. Stadionda oz bo'lsa-da muxlislar bor. Avvalgi uchrashuvlar bilan solishtirganda oz deyish. Missiyasi bajarilmadi. Bu hujumda har holda bajarilmadi, chunki Bunyodkor to'pni olib qo'ydi va juda qo'pol harakat, juda qo'pol berdi Filipovichga nisbatan. Takroran ko'ramiz. Mana bunday. Endi boshqa tomondan Xondamir Mustofoqulovning Mustafa Qulov birinchi ulgurgandek ham ko'rinyapti. Eslatib aynan Xondamir birinchi uchrashuvda qizil kartochka olgan. Birinchi davradagi o'yin. Ha, Mustafa Qulov birinchi chiroyli harakatlar, xavfli vaziyat, darvozabon qutqardi oldinga chiqib va undan avval qoida ham buzilgan ekan. Daqiqa ichida yana to'xtalish yuz beryapti. Istagi gol. Dostonbek Mirzarayev uchrashuvni boshlab berdim va biz tarkiblarni yodingizga solib o'tamiz. Bunyodkor mana imkoniyat endi Sug'diyonada zarba, xavfli zarba va yana endi ustunni Doriyev saqlab qolishni ma'qul ko'rdim. Salimov takroran ko'ryapmiz. Bu orada esa juda aniq zarba yo'llandi. Hech narsani o'tkazib yubormadingiz. Hozir birinchi bo'limda mana shunday uzatmalarga tayanayotganda ham omadsiz chiqdim. Foydalana olishmadi, lekin davom ettirishyapti. 70-chi daqiqaga keldim mezbonlar to'p bilan. Filipovich o'tdi qizig'i, mana imkoniyat, zarba va gol! Luis oxir oqibat o'sha zaxiradan maydonga tushgan futbolchi darvozani ishg'ol qilmoqda. Hozirgina bir imkoniyati bo'lgandim. Kachorri, Luis Kachorri. Bu mubolag'a emas. Online jadvalni hozir ko'rib chiqamiz. Golni ko'rib olaylik, keyin nazar tashlaymiz. Aylandi, to'g'riladi, imkon berishdi, bir necha soniyalarni hadya qilishdi va bu sovg'adan foydalandim. Italiyada tavallud topgan futbolchi.
26 yoshda u. Takror va takror ko'rish mumkin. Yaxshi to'g'rilab oldi, e'tibor qarating. Hech kim ortiqcha qarshilik ko'rsatmadi unga. Bunyodkor yaxshi, xavfli zarba va hozir ikkinchi golni urishi mumkin edi. Toshkentliklar bu safar ham zaxiradan maydonga tushgan Ahmadulloh Muqimjon, ya'ni Arslonov Zeytullayev juftligi bilmadim endi u yerda aynan qaror kimdan chiqyapti yoki qandaydir. Chap qanot. Sog'diyona hujumda. Xavfli zarba va gol! Yana bir zaxiradan maydonga tushgan futbolchi o'zini ko'rsatmoqda. Samandarjon Mavlonqulov. Mana shunday ajoyib tarzda hujumni yakunladi. Mana takroran ko'rish mumkin. Chapdan Oleg Zateyev yetkazib berdi. Va hujumchi chiqib keldi mana e'tibor bergan bo'lsangiz, bu topgacha bordi, turgan nuqtasiga emas. O'zi harakat qildi, himoyachilar uni yo'q uzatmani aniq bergandi. Bo'shkovichni ham yetishdim. Ya. Bo'shkovich maydonda nima qilyapti? Kerak emas, kerak emas. Hozir qizil olishi mumkin. Mehmonlar murabbiyi olishi mumkin emas. Chiqdi qizil, bo'ldi. Boshkovichga chiqish eshiklari ko'rsatilmoqda. Ivan Boshkovich. Ichida yashaydi murabbiy. Qizishadi, emotsiya ko'rsatadi, lekin o'zini murabbiy ekanini ham oxir-oqibat haligi his qilish kerak, unutmaslik kerak. Meni nazarimda qarang, hozir mana yana davom etyapti. Nima keragi bor? Hozir mana endi xodimlar aralashyapti. Xodimlar aralashyapti. Men bu yerda murabbiyni umuman oqlamayman. Tark etdi. Yovovich, Vladimir Yovovich biroz markazga o'tdi. Aniqmi? Yo'q, noaniq o'yin. Bo'ldi. Mana shu lahzada hushtak chalinmoqda. Bunyodkor Sug'diyona 1-1 22 turdan o'rin olgan uchrashuvda durang natija qayd etilmoqda. Yaxshi o'yin bo'ldi. Men nazarimda kurash kechdi har bir soniyada, har bir qarichda va munosib durang, ya'ni mantiqiy durang degan bo'lardim. Bunyodkor ham o'z vaqtida o'ziga kela olgani uchun bu ochkoni ishladi. Munosib edi. Sog'diyona aytganimdek, vaziyatlardan, ko'plab vaziyatlardan foydalana olmadi, ustunlikka ega edi va yakunda baribir o'sha qaytdi-yu sal kechroq men nazarimda. Shu o'rinda mana shu nuqtada biz ham sharhga yakunlasaymiz. Demak, Sharq Torov Tolipov bo'ldim. Keyingi uchrashuvlarda, keyingi bahslarda ko'rishguncha, xar, salomat bo'ling.